Mana Royal Tiago do'stlar. O'zini o'zi chaynatadi 100%, lekin mevani juda ko'p qiladi do'stlar mana. O'zini o'zi chaynatadi, ertaki KGB usulida tarbiyalangan. Kelajakda do'stlar o'zimizni o'zbek butagiga o'tib ketamiz. Chunki bu spasm meva olishni boshlaydi yoki mayda meva qurishni boshlab, tevasiga chiqib ketadi. Mana 4 yasharli giloslar 4ga kirdi do'stlar. 4-yildan, 3-yildan tijoriy daromadga kiraverasiz bulardan. Mana. Royal Tiago deyiladi. Ertaki navlardan bittasi. Bizda bu navlar juda ham ko'p do'stlar. Biza kuzatib borsalaring, Royal Tiago yana boshqa navlar bor. Eng kalibri yirik navlarni har yili ko'rsatib boramiz. Bundan da yirik ko'chatlarni, giloslarni ham qo'yib boramiz do'stlar. Bizni kuzatib borsalaring bo'ldi, подписка tashlab qo'ysalaring, like bossalaring, har videomiz qiziq videolar xullas oldinda do'stlar. Mana. Mana. Buni ishonch ko'chatlarini ham ko'paytirib qo'yganmiz. Bog'larga shuni ko'chatidan 25 ming, 30 mingga xarid qilmasdan, iskana ham yoki kurtay paymatdan qilib beraveramiz do'stlar. Yengilroq, osonroq tushishi uchun mana. Royal Tiagodan. Shunaqa bog' istagida borlar do'stlar. Telefon qilaverasizlar, pastga nomer qo'yib qo'yamiz. Hamisha telefon qilsalaring, bizda administratorlar yoki ikkita telefon nomerimiz bor, qo'yib qo'yamiz ikkovini ham. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bunaqa yevro bog'lar tashkil qilish bo'yicha do'stlar bizga chiqaverasizlar.